Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi ijodimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rib baho berasizlar. Shu 16 talik tandir qo'ydik. 60 talik, 100 talik, 22 talik qozonlarimiz bilan birga. Shunday o'ta chiroyli, ixcham. Ozgina joyga tushdida. Где-то bunaqasi bir 4 metr joyda. Shunaqa issiqcha joyga tushdi. Qani, tortishlarni bitta ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, bitta tortishlarni ko'rasizlar. O'sha har doimgidek super пылесос idan. Tortishlari o'sha narigilar bilan yo'q, narigilarni ham sinab sinab olsang. Narigisi. Tortishlar o'ta go'zal. Xo'sh, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Albatta aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa, borib o'ta go'zal qilib beramiz.